Oppoq yoqqan mayin qor kechagidek yodimda. 18 yil o'tibdi. Hamon ko'zim oldida ulg'ayibsan, ukajon. Gah yonimda, gah uzoqda. 18 yoshing bilan tabriklayman, ukajon. 17 yanvar sen tug'ilgan kuning bu. Ukajonim, baxtimga sog' omon bo'l doimo. Sanjar ukam, doimo bor bo'lgin, omon bo'lgin. Ota onam faxri g'ururi doim bo'lgin. Suyangan bir tog'i bo'l. Yerga qaratma yuzini. Tug'ilgan kuning bilan, ukajonim, sog' bo'lgin. Joning omon bo'lsin, ukajon. 17 18 yil o'tibdi. Hamon ko'zim oldida o'sha yosh bolagina mening qalbimda. Hamon, hali hamon qalbimda o'sha kichkina bolachasan. 18 yil o'tibdi, bo'libsan bir bo'zbola. Tabriklaymiz, ukajon. Tug'ilgan kuning bilan. Ota onam baxtiga, aka ukalar baxtiga, opa singillar deydiku, hammani baxtiga suyangan bir tog'i bo'lgan ota onamning yuzini yerga qaratmagin. Iloyim baxting ko'rib yurgin. 18 yil oldingi to'g'ri yoqqan 17 fevralda yoqqan oq qor, Jizzabo'yi yoqqan oq qorlar hozirgacha yonimda, yodimda. Texnika yurmay, Mis больницасida otam bilan seni bir sutkalab kutgan joyimiz yodimda. Joning omon bo'lsin, ukajonim, o'zingga ehtiyot qilgin. Tug'ilgan kunlaring bilan yana bir marta.